Koronavirusning insoniyatga foydali tomonlari. Koronavirusni la'natlamang. U qaysidir ma'noda insoniyatga butun olamni qaytardi. Odamlarni yaratganga va odamiylik axloqiga qaytardi. Barlar, tungi klublar, fohishaxonalar, kazinolar yopildi. Alhamdulillah. Bu foiz stavkalarni pasaytirdi. Ribo. Oilalarni bir-biriga yaqinlashtirdi. Nopok xatti-harakatlar to'xtadi. U o'lik odamlarni va taqiqlangan hayvonlarni yeyishni to'xtatdi. Hozirgacha harbiy xarajatlarning 3dan 1 qismi sog'liqni saqlashga sarflandi. Arab davlatlarida shisha taqiqlandi. Koronavirus sababli odamlarni duo qilishga undashmoqda. Va nihoyat hozir odamlar taraqqiyot va texnologiyalardan ko'ra Xudoga sajda qilmoqdalar. Bu hukumatni qamoqxonalar va mahbuslarga qarashga majbur qilmoqda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin o'rgatganlardek, sunnatga muvofiq yashamoqlik, ya'ni tozalikka e'tibor kuchaydi. Koronavirus endi bizni uyda oilamiz, farzandlarimiz bilan birga bo'lishga majbur qilmoqda. Oddiy hayot kechirishga chaqirmoqda. Ko'chalarda befoyda vaqt sarflamaslikka da'vat qilmoqda. Bizni uyqudan, bu dunyo uyqusidan uyg'otib, faqatgina Allohdan mag'firat va yordam so'rashimiz va shukrlar qilishimizga chaqirmoqda. Inshaalloh. Bunday so'zlarda aql egalari uchun katta ibrat bordir. Azizlar, barchamizga sir emaski, hozirgi kunda koronavirus degan epidemiya butun dunyoda hukm surmoqda. Har kuni dunyoni qaysidir burchagida ushbu kasallik oqibatida insonlar halok bo'lmoqda. Albatta, bunday vaziyatda biz gigiyena qoidalariga rioya qilishimiz va imkon qadar virusning o'chog'iga chek qo'yilgunicha ko'chalarga kamroq chiqishimiz, ko'proq vaqtimizni oilamiz bilan o'tkazishimiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Va albatta, bu virusdan najot berishi uchun Alloh taologa kunutun ibodatda bo'lsak, inshaalloh bizning qilgan duolarimizni Alloh taoloning o'zi ijobat qiladi. Videodan xulosa chiqarish esa bu o'zingizga havola. Albatta, bu videoga like bosib qo'yishni unutmang. Chunki yaxshilikni tarqatish uni qilgan bilan barobardir. Kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz yanada bir-biridan yaxshi videolarni chiqarishda davom etamiz.